Bolajonlar uchun ratsiya olib kelib qo'yganmiz. Narxi 220 000 so'mdan. Ratsiyamizni ichida kichkinagina ratsiyasi chiqadi, ikkita dona. Bitta dona bazasi bo'ladi, sifati yaxshi. Bitta bolajonlar bu yerda o'tirib, вот bazadan boshqarsa bo'ladi. Ikkitasi bu yoqdan alohida gaplashsa ham bo'ladi. Taxminan 500 metr atrofida oladi. Eshitilishlari ham yaxshi. Qisqacha ko'rsatib beramiz. Bolajonlar, bolajonlar. Bu yoq tomonda mana. Eshitilishi yaxshi, eshitilishi yaxshi. Bolajonlar qo'liga mos ishlangan. Tushib ketsa ham uncha sinmaydi. Batareykada ishlaydi. Ismoil, eshityapsizlarmi? Ismoil. Qabul, qabul. Ibrohim, eshityapsizmi, Ibrohim? Ibrohim, eshityapsizmi?